Салом, бу Техноплов Ньюс. Агарда білмаген болсангіз ва мабада енгі абонатчы болсангіз, шунақа рубрикамыз бар. Янгілейлі хақыды. Ba'zi bir paytlarda yangiliklar uncha ham yangi emas. To'g'risini aytsam, 3 yil oldingi yangiliklar ham bo'lishi mumkin, asosiysi qiziq bo'lsa bo'ldi. Aytib beraveramiz sizlarga hammasini. Lekin bu safar va Technoplov tarixida birinchi marta Technoplov News'ni men olib bormayman. Nega desangiz, chunki Technoplovdagi osh 54 kiloga ko'paydi va bu 54 kiloning nomi Sitora. Xullas, tanishinglar. Technoplov News rubrikasining yangi boshlovchisi Sitora. Салом, бу Technoplov News. Сизлар билан Фарис ва Sitora. Анчадан бери технологиялар дуньёси нималар бўлаётганлиги ҳақида гаплашмаган эканмиз. Бугун эса сизлар билан охирги янгиликлар билан бўлишамиз. Лекин аввал янгиланган интроимизни қарши олинг. Интроны пуштарангли қилиб бераман дедингиз-ку? Xo'sh, yangiligimiz video o'yinlar dunyosidan bo'ladi. Bilasizmi yoki yo'q, Fariz akani mushuklarga bo'lgan muhabbati o'zgacha. Bunga ularning storieslari dalolat. Yaqinda Blue 12 Studio o'yin ishlab chiqaruvchilari PlayStation 4 va PlayStation 5 uchun Stray nomli o'yinni taqdim qilishdi. Unda bosh qahramon o'z o'yini yo'qotgan mushuk bo'lib, dasturchilar mushuk personajini ancha takomillashtirishgan. Ya'ni u stol ustidagi narsalarni tushirib yuborishi, xurillashi yoki bo'lmasam devor yoki eshiklarni tirnashi mumkin. O'yindagi maqsad esa mushukning oxir-oqibat o'z o'yinini topishi bo'lib, siz ushbu maqsadga yetish uchun mushukni boshqarishingizga to'g'ri keladi. Menimcha, mushukka allergiyasi borlar uchun bu ajoyib yechim bo'lishi mumkin. Shundaymi? Video o'yinlar mavzusidan uzoqlashmagan holda yana bitta yangilikni aytib o'tsam. Stanford universiteti va Nvidia mutaxassislari birgalikda EG3D neyrotizmini taqdim qilishdi. Uning vazifasi 2D ko'rinishdagi tasvirlarni 3D ko'rinishga keltirish. Bu esa video o'yinlar yaratish jarayonini yanada osonlashtirishi mumkin. Yaqindagina neyrotizm musiqa yozish bilan band bo'lgan bo'lsa, endi 3D rasmlarni ham chizishga o'tdi. Lekin bu bilan biz ayta olamizmi? Neyrotizm musiqachilarning yoki 3D dizaynerlarning nonini olib qo'ymayaptimikan? Chunki yaqindagina neyroset endi musiqa yozayotgan bo'lsa, bir qarasangiz u 3D tasvirlarni ham chizmoqda. Ammo Fariz aka aytganlaridek, chumchuq soysa ham qassob soysin degan gap bor. Endi biroz avtomobillar dunyosidan ham gaplashsak, avtomobil komponentlarini ishlab chiqaruvchi ZF kompaniyasi, agar to'g'ri talaffuz qilayotgan bo'lsam, bu Friedrichshafen. Bu Germaniya Amerika kompaniyasi bo'lib, ular avtomobillar uchun EasyTurn qurilmasini taqdim qilishdi. O'z nomidan kelib chiqqan holda EasyTurn bu burilishni yanada takomillashtirishga yordam beradigan, osonlashtiriladigan qurilma hisoblanadi va u avtomobilning old podveskasi sifatida xizmat qiladi. Ya'ni siz mashinangiz shinasini 80 gradusgacha burib, bitta qatnov qismida turgan holingizda orqaga qayrilishingiz mumkin yoki bo'lmasam, tor qiyin bo'lgan turargohlarga mashinangizni joylashingiz mumkin bo'ladi. Agarda chizib ko'rsatadigan bo'lsak, qayrilish radiusi odatdagi 909 metrdan 602 metrgacha qisqaradi degan gap bu. Demak, siz oldin katta qayrilish qilgan bo'lsangiz, mana shu old podveska yordamida qayrilish radiusini yana ham toraytirishingiz mumkin va boya aytib o'tganimdek bitta qatnov qismida turib orqaga qayrilishingiz mumkin. Menimcha, bizning ko'chalaridagi haydovchilarimiz bunday old podveskasiz ham anchagina qiyin manevrlarni ham qila oladi. Shundaymi? Qurilmani birinchi marta BMW i3 mashinasida sinovdan o'tkazishdi va bu hali ham konseptmi yoki bo'lmasam sotuvga qo'yilishi kutilayotgan qurilmami, ma'lumotlar berilmagan. Dastavka hali ham kelmadimi? Yo'q. Keyingi yangiligimiz esa yetkazib berish xizmatini kutib charchaganlarga bag'ishlanadi. Yaqindagina Wing kompaniyasi dronlar orqali yetkazib berish xizmatini yo'lga qo'yishdi. Ushbu xizmat 10 yildan beri ortiq faoliyat ko'rsatayotgan bo'lishiga qaramasdan, endi u milliy miqyosda ham o'z faoliyatini yuritishni boshladi. Endi esa Wing kompaniyasi o'z dronlarini Texasning Dallas shahrida yo'lga qo'yishar ekan. Dronlarning ishlash mexanizmi quyidagicha. Do'kon xodimlari buyurtmani dronlar uchun maxsus turargohga olib chiqishadi va drondan pastga tushgan ilgichga ilib yuborishadi. Operator esa dronni yetkazib berishi kerak bo'lgan manzil bo'yicha yo'naltiradi. Manzil bo'yicha yetib kelgan dron pastga o'sha trost orqali
mahsulotni pastga tushiradi va qabul qilib olgan odam mahsulotni olib qoladi va shu bilan yetkazib berish xizmati amalga oshirilar ekan. Ajoyib. Bizda dron orqali yetkazib berish xizmati uyoqda tursin kuya, hali ham drondan foydalanishga ruxsat yo'q afsuski. Yangiliklarni esa o'zimga o'xshagan to'rt ko'zlarga bag'ishlangan xabar bilan davom ettiraman. Mayli, bu xabar menimcha hammaga ham qiziq bo'lsa kerak. Yaqindagina Moha Vision kompaniyasi aqlli kontakt linzalarini ishlab chiqishdi. Ushbu aqlli kontakt linzalarining asosiy xususiyatlaridan biri bu xira ko'radigan odamlarning tasvirlarini yanada tiniqlashtirib berish va bundan tashqari AR texnologiyasini ishlatgan holda sportchilarning sport dasturlarini yanada takomillashtirishga yordam beradi. E'tibor bergan bo'lsangiz, kinolarda shpionlarning o'ziga xos ko'zoynaklari bor. Mana shu yonidagi tugmachasiga bossa, undagi qarshida turgan odam haqida hamma ma'lumotlar kelib chiqar edi. Tasavvur qiling, o'sha Moha Vision aqlli kontakt linzalari orqali siz ham shunday tasvirni qo'lga kiritishingiz mumkin. Aqlli kontakt linzalari ham shunga o'xshash moslama, lekin undan hozirgi paytda siz faqat kompas sifatida foydalanishingiz yoki bo'lmasam oldingizdagi maydon trayektoriyasini yo'lga qo'yib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Bunday kontakt linzalarining quvvati to'laqali bir kunga yetadi va shu bilan bir qatorda ushbu linzada 0.5 mm teng bo'lgan LED display o'rnatilgan. Modelda ARM Core M0 protsessori orqali ishlaydigan 5 GHz li radio kanal, akselerometr, giroskop va magnetometr o'rnatilgan. Agarda siz bu tushunchalar haqida hech nima bilmasangiz, unda izohlarda yozib qoldiring va sizga Farizaga tushuntirib berishga harakat qiladi. Xo'sh, texnoshpazlar, endi esa yangiligimizni uncha yangi bo'lmagan, lekin o'z aktualligini saqlab qolgan xabar bilan tugatsak. E'tibor bergan bo'lsangiz, Telegramda nicknamelar yonida yulduzchalar paydo bo'lishni boshladi. Bu esa Telegramning pullik obunasi haqida xabar beradi. Ya'ni siz oyiga $5.49 to'lov qilish orqali bu taxminan 65 ming so'm quyidagi funksiyalarni yoqishingiz mumkin. Servisga siz 4 GB bo'lgan fayllarni yuklab, ular bilan bo'lisha olasiz. Odatda esa obunani xarid qilmagan foydalanuvchilar atigi 2 GB fayllarni yuklab bo'lisha oladi. Premium versiyada istalgan fayllar yanada tezroq yuklanadi. Bilmadim, hozirda bizdagi internetning tezligi bilan bu Telegram funksiyasi qay darajada yaxshi ishlar ekan. Bundan tashqari, Telegram Premium versiyasida siz 1000 ortiq kanallarga obuna bo'lishingiz, 20 ta papka va har bir papkada 200 ta chatni joylashtirib qo'yishingiz mumkin. Bundan tashqari esa 10 ta chatni Telegramda pin qilib, ya'ni eng tepa qismiga joylashtirib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Qiziq, shuncha kanallarni o'qib chiqish uchun vaqt topishga yordam beradigan funksiya ham o'ylab topilarmikin? Bilmadim. Hozir qarab ko'ringchi, sizda nechta ochilmagan chatlar bor. Xo'sh, uni buni qo'yib, endi menga yoqqan bitta funksiya haqida gaplashsak, endi premium versiyasini xarid qilgan foydalanuvchilar audio xabarlarni matn ko'rinishiga o'zgartira olishlari mumkin. Sizning ham asabingizga tegadigan hamkasbingiz yoki bo'lmasam do'stingiz bo'lishi mumkin. U sizga har doim band bo'lgan paytingizda audio xabar yuboradi. Iltimos, menga audio xabar yubormang deyishingizga qaramasdan, audio xabarlar tinmasdan yuboradigan do'stlaringiz bor bo'lsa, izohlarda ularni belgilab qoldiring. Bu holatning yechimini esa siz Telegramning premium versiyasida topasiz. Bundan tashqari, Android qurilmalarida premium versiyani xarid qilgan foydalanuvchilar o'zlariga keladigan audio xabarlarni butunlay taqiqlab qo'yishlari ham mumkin ekan. Shu bilan bugungi lavhamiz o'z nihoyasiga yetgani yo'q, chunki siz like bosib obuna bo'lishga hali ulgurmadingiz. Biroz kutib tursak maylimi? Yapmiz. Texnoshpazlar, bugungi lavhamiz sizga yoqdimi yoki yo'qmi va yana qaysi mavzularda yangiliklarni kutayotganligingizni izohlarda yozib qoldiring. Sizlar bilan Farizaka va Sitora bo'ldi. Keyingi lavhalarda ko'rishguncha, xayr. Menimcha mushukka bor allergiyasi. Video o'ylar mavzusidan ishoras. Egilib ishlarni qilib o'tiribsizlar. И раз, два, нет. Насчет три. Яни, сос видео ойлар не... А чё? Ничего, я просто и смотреть буду тоже. А, точно. У них вазифасы, вазифасы. Мобил. Ты услышал? Давай. Давай еще раз. Bizda esa dronlardan foydalanish u yoqda tursin qo'ya ruxsat ham voy. Так, ладно, я дам сигнал, когда это произойдёт. Вот это.
Я такая, Сади! Help me! Все готовы? Да. Раз, два, три. Модрик Харамадали. А, ты из-за Харамадали? Да, да, да. Вот такой. Уже вот. Вот это не получится никогда. Ты...